Men hozir Ataman klubga keldim, 25% skidkadan 10 ta oldim. Endi yo'limizda kim birinchi uchrab qolsa, shunga berib, assalomu alaykum. Akalar yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Ataman klubga pasport tashlaganmisizlar aka? Agar pasport tashlagan bo'lsangiz, ekaga yana bitta vapros bor. Rasmda nechta gugurt chopi bor? Agarda to'g'ri javob bersangiz, men sizga mana shu Ataman klubdan sertifikatni berib yuboraman aka. O'zimiz ham как раз Atamanga kelyaptik. Ashe kelyapsizmi? Voy mashalloh. Ashe Ataman klubga kelyapti ekan. Pasport tashlaganmiz, ko'rsatingchi aka. Voy mashalloh aka. Endi bor gugurt chopini ham aytib bering aka. Nechta bor mana shu yerda? 11 ta. Общий. Yaxshilab qarang aka, yaqinlashtirib qarang. 10 ta ekan. Yo'q. 10 ta da. 10 ta turibdi. Yaxshilab qarang aka. Yarkisini ham balandlatib oling kerak bo'lsa. 8 9. Xo'p, endi men sizga to'g'risini aytaman aka. Mana qarang. 6 7 8 9 10 13 merda yana bitta turibdi. Ko'rdingizmi aka? Tepada ham bor ekan. Ha. Ko'rdingiz aka? Bu yerda ko'rinib turgan 10 ta ekan. Ataman klubga paspортga tashlaganligi uchun aka, men hozir oldim bu sertifikatni. Sovrindor egasi mana o'sha Ataman klubda egalari keldi. Aka, sizlarning ishlaringizga omad, salomat bo'linglar. Maza qilib o'ynab, maza qilib dam olib ketinglar aka. Ishlaringizga omad. Gap yo'q. Endi sizlar ham Ataman klubga paspортga tashlab qo'ysanglar, xudo xolasa mana sertifikatlardan bittasi sizniki bo'lishi mumkin. Xudo xolasa bizning adresimiz QBKdan kelganda svetofordan kelishingiz bilan bu yerda Aziya, katta qilib Aziya qilib qo'yganmiz. Aziyani 0-etajda inshaalloh bizning adresimiz o'sha. Srazili paspортga tashlab qo'ying ham. Bitta like bosib, do'stlarga jo'natib qo'yinglar. Ataman klubga paspортga tashlasa 25% skidka.